Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sizlar bilan Yakubov. Bugungi videomiz ana iPad Pro lagi yetarlicha raqobatdosh bo'lar edigan va qaysidir texnik xususiyatlar jihatidan, qaysidir imkoniyatlar jihatidan iPad Pro ni ham ortda qoldira oladigan Samsung bir kuchli planshetlardan biri hisoblangan va oxirgi planshet hisoblangan Tab S7 planshetlari to'g'risida gaplashamiz va uning imkoniyatlari va aynan qaysi jihatdan iPad Pro larni orqada qoldira oladi degan savollarga hozir javob berishga harakat qilamiz. Demak, videomizni boshladik. Bugungi videomiz mehmoni Tab S7 plansheti. Dastlab ko'zganday ovoz chiqarkan, okey, lekin mana shu. Tab S7 planshetimiz komplektini ko'rib o'tadigan bo'lsak, korobkamizdan birinchi bo'lib planshetimiz o'zi ko'rinadi. Hozir planshetga birozdan so'ng to'xtalib o'tamiz. Komplektimizdan yangilangan, aytib o'tganimizdek, anchagina funksional jihatdan boyitilgan yangi Samsungning S Pen stiluslarini, ya'ni o'sha qalamlarni, maxsus qalamlarni ko'rishimiz mumkin. 15 vatli tezkor quvvatlash galovkalari komplektimizdan joy olgan va Type-C USB-lari komplektimizdan joy olgan va planshetimizni o'zini ochib ko'radigan bo'lsak, demak, juda ham chiroyli qilib ishlangan va oldingi Samsung planshetlaridan anchagina dizayn jihatdan ham, ko'rinish, ishlatilgan material jihatdan ham ajralib turadigan planshetimizni ko'rishingiz mumkin bemalol. Yon qismlari maxsus alyuminiyadan ishlangan, juda ham chiroyli, qo'lingizga ushlaganingizda ham qimmat materialdan ishlangan, shundoqqina bilinib turadi. Samsung bu yil oxirgi taqdimotida Note 20 va Note 20 Ultra smartfonlarini taqdim etish bilan bir qatorda juda ham ajoyib bo'lgan. Ushbu videoyimizda sizga aytib o'tmoqchi bo'lgan Tab planshetlarini yangilangan avlodi, ya'ni Tab 7S, ya'ni to'g'rirog'i Tab S7 va Tab S7 Plus planshetlarini ham ommaga havola etdi. Ushbu planshetlar bundan oldingi avlod planshetlaridan dizayn jihatdan, texnik xususiyatlari jihatdan va bir necha boshqa xususiyatlar jihatdan ajralib turadi va ko'pchilikni e'tiboriga, ko'pchilikni qiziqishiga sabab bo'ldi desam adashmagan bo'laman. Ya'ni ushbu planshetlarimiz deyishimga asos sabab Samsung bu yili bitta emas, ikki xil razmerdagi planshetlarni ommaga e'tiborga havola etdi. Bu qaysidir jihatdan bizga Apple'ning o'sha iPad Pro planshetlarini eslatib yuboradi. Unda ham katta va kichkina versiyalari mavjud edi. Samsung ham xuddi shu yo'lni tanladi, ya'ni bu yil ham 11 dyumli kichkina versiyadagi Tab S7 planshetini va 12.4 dyumga ega bo'lgan Tab S7 Plus planshetini ommaga havola etdi. Ushbu planshetlar razmeri jihati bilan va akkumulyator hajmining katta va kichikligi jihatidan va yana bir necha xususiyat jihatidan bir-biridan ajralib turadi. Planshetlarimizda Samsung qo'llab kelayotgan Exynos chiplaridan, ya'ni Exynos protsessorlaridan emas, Qualcomm Snapdragon protsessorlaridan foydalanilgan va tashqi ko'rinish jihatdan ham juda ham boshqacha yo'l tutilgan va juda ham chiroyli dizaynga ega bo'lgan shaklni Samsung ishlab chiqqan bu yil. To'liqroq va tushunarliroq qilib aytadigan bo'lsak, birinchi o'chirda biz ushbu planshetimiz dizayniga to'xtalib o'tamiz. Dizayni juda ham chiroyli alyuminiyadan ishlangan, yon qismi va orqa qismi butunlay alyuminiyadan ishlangan, juda ham nozik va chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan ko'rinishda, ya'ni dizaynni kasb etib turibdi. 11 dyumli planshetimizda ham, 12.4 dyumli planshetimizda ham ushbu ko'rinishni ko'rishimiz mumkin. Va undan tashqari orqa qismida maxsus o'sha ko'rib turganingizdek ruchka, ya'ni yangilangan S Pen ruchkalarini, Samsung yangilangan S Pen ruchkalarini qo'yish uchun mo'ljallangan magnitli joy mavjud va ikki modulli kamera orqa qismimizda joylashtirilgan. Yon qismimizda ovozni baland past qiluvchi tugmalar, tek qismimizda esa USB Type-C lar orqali quvvatlanadigan Type-C tirqishi va tepada va pastda ikkitadan dinamik, ya'ni umumiy qilib olganda to'rtta dinamik planshetimizda joylashtirilgan va bu ajoyib bo'lgan ovozni chiqarib berish uchun mo'ljallangan stereo dinamiklari hisoblanadi. Orqa qismimizda esa maxsus xuddi iPad Pro kabi Samsung ham bu yil qo'llagan maxsus keyboardlarni, ya'ni shu Tab planshetlarimiz bilan birga ishlashga mo'ljallangan keyboardlarni ulash uchun maxsus o'sha konnektor datchiklari joylashtirilgan. Qo'limizdagi Tab S7 planshetimizni texnik xususiyatlariga aniqroq sifra bilan to'xtalib o'tadigan bo'lsak, birinchi o'chirda uning displeyiga to'xtalib o'tamiz. Displeyimiz 2560 ga 1600 pikselni o'zida sig'dira olgan, 120 Hz gacha bo'lgan chastotani qo'llab-quvvatlash imkoniyatiga ega bo'lgan 11 dyumli IPS ekranlari bilan jihozlangan.
planshetimiz ichki xususiyatlariga ham to'xtaladigan bo'lsak, planshetimizda, ya'ni Tab S7 planshetimizda Snapdragon 865 Plus protsessori toshlari qo'llanilgan va ushbu protsessorlar hammamizga ma'lum bo'lgan hozirgi kundagi eng kuchli protsessorlar, ya'ni Android smartfonlarda, Android planshetlarda ishlatiladigan eng kuchli protsessor hisoblanadi. Planshetimizni Android 10 platformasida, ya'ni Android 10 operatsion tizimida ishlash imkoniyatiga ega planshet hisoblanadi. Planshetimiz asosan, aytib o'tishimiz joiz, hozirgi kunda bizning bozorlarimizda topiladigan versiyasi 6 GB tezkor xotira va 128 GB doimiy xotiraga ega bo'lgan versiyalarini yurtimiz bozorlaridan xarid qilishingiz mumkin. Undan tashqari 8 256 va 8 512 GB versiyalari ham mavjud va ushbu versiyalar o'sha regionga qarab har xil hajmni egallashi mumkin va unga qo'shimcha ravishda 1 TB bo'lgan fleshkani ushbu planshetimizda ishlatish imkoniyati mavjud. Demak, kameralarga to'xtaladigan bo'lsak, planshetimizda yomon deb bo'lmaydi. Yaxshi texnik xususiyatga ega bo'lgan kameralar qo'llanilgan, ya'ni asosiy kameramiz 13 megapiksellik 2 diafragmali kamera bilan ta'minlangan bo'lib, unga qo'shimcha ravishda qo'shilgan 5 megapiksellik chuqurlik kamerasi 2.2 diafragmani tashkil qiladi va ushbu kameralarimizda bir xil ravishda HDR va panorama xususiyatlari bor va ushbu kameralarimiz 4K formatdagi videolarni sekundiga 30 kadrni olish imkoniyatiga bo'lgan 4K formatdagi videolarni olish imkoniyatiga ega. Ushbu texnik xususiyatlar bir xil ravishda Tab S7 Plus planshetlariga ham tegishli va bir xil ravishda xuddi shunaqa kattalikda video va rasmlarni olish imkoniyatiga ega Tab S7 planshetimiz. Oldi kameramiz esa 8 megapiksellik 2 diafragmali kamera bilan ta'minlangan va oldi kameramiz esa 1080 Full HD formatdagi videolarni olish imkoniyatiga ega bo'lgan kameralar bilan jihozlangan va qo'shimcha ravishda oldi qismimizda xavfsizlik uchun javob beradigan Face ID himoya tizimlari oldi qismiga joylashtirilgan. Undan tashqari yana aytib o'tishimiz joiz, Tab S7 planshetimizda himoya tizimini yana bir turi hisoblangan shu Touch ID barmoq izi skaneri uning yon qismidagi knopkalarga joylashtirilgan. Tab S7 planshetimizda esa ushbu himoya tizimlari ekranning o'ziga integratsiya qilingan, sensorning o'zida joylashtirilgan. Planshetimizni aytib o'tganimizdek, o'sha tepa qismida 2 va past qismida 2 joylashtirilgan stereo dinamiklari orqali, ya'ni ushbu kolonkalar, ya'ni ushbu ovozga javob beruvchi texnikani Samsung anchadan beri ishlab kelayotgan, hamkorlik qilayotgan yaxshi brend hisoblangan AKG firmasi orqali jihozlangan kameralar bilan ta'minlangan va ushbu kameralarimiz Dolby Atmos funksiyasini ham qo'llab-quvvatlaydi. Ya'ni Dolby Atmos bu osonroq tushuntiradigan bo'lsam, xuddi sizni virtual o'sha sharoitga tushirib qo'yadi va ovozni har xil joydan eshitilishi orqali sizga aynan ushbu ko'rayotgan filmingiz yoki o'ynayotgan o'yiningizda boshqacha hissiyotni ulash imkoniyatiga ega bo'lgan funksiya hisoblanadi. Undan tashqari, planshetimizda bir vaqtning o'zida 2 emas, 3 oynada amallarni bajarish imkoniyati mavjud. Bu aynan ishbilarmon, ya'ni deловой insonlar uchun bir vaqtning o'zida shu videoni ko'rib turib, yozuvlar bilan ish bajarib, yana qanaqadir amalni bir vaqtda bajarish va ushbu amallardan foydalanish imkoniyatini berish bilan ajralib turadi. Planshetimizda qo'shimcha ravishda Wi-Fi ning 6-chi avlodi qo'llanilgan, Bluetooth 5.0 avlodi ishlatilgan va planshetlarimiz 45 vattgacha bo'lgan eng yuqori tezlikda quvvat olish imkoniyatiga ega bo'lgan quvvatlash vositalari orqali quvvat ola oladi va kichkina versiyamizda, ya'ni 11 jumli Tab S7 planshetimizning akkumulyatori 8000 mAh tok sig'imiga ega bo'lgan batareyani tashkil qiladi. Katta versiyali planshetimizda, ya'ni Tab S7 Plus planshetimizda akkumulyator hajmi 10000 mAh tok sig'imidan biroz oshiqroq hajmni tashkil qiluvchi akkumulyatorlar bilan ta'minlangan va aytib o'tganimizdek, o'sha yangilangan, boyitilgan va juda ham yaxshi texnik xususiyatlarga ega bo'lgan S Pen ruchkalarimizda komplektimizda mavjud. Bu albatta plus jihat deb ayta olaman, chunki ruchkalar bilan ishlash borasida bizga maqtaydigan iPad Pro'larimizni komplektdan Pencil, ya'ni Apple Pencil chiqmaydi. Siz alohida 100 dollardan, ya'ni deyarli 130-140 dollarga alohida iPad bilan qo'shimcha ravishda ishlash uchun Pencil sotib olishingiz kerak, lekin Samsungda ushbu Pencilni komplektimizdan chiqadi. Bu albatta yaxshi tomoni deb ayta olamiz. Bundan tashqari, komplektimizdan chiqmasa ham alohida sotiladigan aksessuarlar bu folio sumkasi yoki qo'shimcha ravishda sotiladigan Samsungning maxsus yangilangan klaviaturalarini sotib olib, ularni ishlatish orqali sizda xuddi biz aytib o'tganimizdek, iPad Pro dagi imkoniyatlarni siz ishlata olasiz, ya'ni planshetingizdan xuddi laptop sifatida foydalanish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Aynan ushbu pensillarni yana ham sillo, yana ham zo'r ishlashiga asosiy sabab bizni yuqorida aytib o'tgan 120 Hz ekranimiz hisoblanadi. Aynan shu ekran orqali ruchkada berilayotgan amallar ekranda darhol o'z aksini topadi va juda ham tezlik bilan bizga berayotgan komandalarni tezkorlik bilan ularni amalga oshirish imkoniyati ushbu ekranlarimizda mavjud. O'zi oxirgi paytda planshetlarga bo'lgan talab unchalik baland emas, borgan sari pasayib boryapti, chunki bunga asosiy sabab deb ko'ramanmi, smartfonlarning razmerini o'zi kattalashib ketyapti va har xil Pro
yoki Plus yoki Ultra ko'rinishga ega bo'lgan smartfonlarni ko'payib borayotgani, u shunda ham katta bo'layotgan telefonlarni ortib borayotgani sababli planshetlarga bo'lgan talab kamayib borayotgan edi. Lekin aynan iPad Pro va etayotganimizda Tab S7 planshetlarimizda ham boshqa smartfonlarda topilmaydigan va aynan ushbu planshetlarimizda bajarib zavqlanadigan funksiyalarimiz mavjudligi sababli ham ushbu planshetlar o'zini ushlab turib deya olishimiz mumkin va aynan ishbilarmon kishilar uchun zo'r yechim yozuv chizuvlar yoki hisob-kitoblar bilan yoki qanaqadir prezentatsiyalarni amalga oshirish bilan bog'liq bo'lgan ishlarni bajarish uchun juda ham zo'r yechim deb ayta olaman aynan ushbu planshetlarni. Chunki aynan Tab S7 va Tab S7 planshetlarimizda qo'shimcha bonus sifatida qo'shilgan Microsoft Office'ning maxsus versiyasini ko'rishimiz mumkin, qo'shimcha ravishda qo'shilgan va probni bo'lsa ham ushbu planshetimizda qo'shimcha qo'shilgan rasm chizish uchun qo'shilgan maxsus Clip Studio Paint ilovasi va elektron yozuvlar va maxsus notes'lar, ya'ni zametkalar bilan ishlash uchun mo'ljallangan Note Shelf ilovasini va ijtimoiy tarmoqlarda aynan hozirgi kunda ommalashayotgan SMM sohasida juda ham kerak bo'ladigan Canva ilovasini ham maxsus versiyalarini ushbu planshetimizda bonus sifatida ko'rishingiz mumkin va o'zingiz amin bo'lasiz, aynan shu aytayotgan ilovalarimizni shu planshetda ishlatib ko'rib, bemalol menga deyarli laptop kerak emas ekan, hamma amallarimni va hozirgi kunda ommalashayotgan ijtimoiy tarmoqlarda kerak bo'lgan barcha rasmlar, fotolar, yozuvlar bilan ishlash imkoniyati ushbu planshetimiz orqali bemalol ushbu yechimlarni hal qilishingiz mumkin. Planshetlarimizni bozorga 3 xil versiyasi taqdim etilgan Samsung tomonidan. U yangi qo'shilgan bronza rangi va qo'limizda ushlab turgan silver rangi va space grey, ya'ni o'sha qora ranglari sotuvda mavjud. Videoyimizni kulminatsion nuqtasiga to'xtaladigan bo'lsak va hamma o'z kutib turgan narxlar to'g'risida ma'lumot beradigan bo'lsam, planshetimizda kichkina, ya'ni 11 dyumli versiyasini 790 AQSh dollariga xarid qilishingiz mumkin. Katta versiyasini, ya'ni 12.4 dyumli versiyasini esa 1100 AQSh dollariga xarid qilishingiz mumkin va unga qo'shimcha ravishda sotiladigan keyboardlarni, ya'ni aytib o'tganimizdek komplekt qilib, ya'ni laptopda ishlatish imkon beradigan keyboardlarimizni kichkina versiyasi uchun 270 AQSh dollariga, katta versiyasi uchun esa 360 AQSh dollariga xarid qilishingiz mumkin. Juda ham qimmat narxlar albatta. Deyarli iPad Pro bilan bir xil narx desak bo'ladi. Biroz Pro narxidan pastroq planshetni o'zining tan narxi, lekin yaxshi texnik xususiyatlar bilan ta'minlangan va hozirgi kunda aksariyat insonlar uchun yaxshi yechim bo'lib qolgan. Ya'ni yuqorida aytib o'tganimizdek, dokumentlar, yozuv chizuvlar va boshqa amallar bilan ishlash uchun yaxshi yechim bo'lib qolgan. Albatta, kutib qolamiz ushbu planshetlarimiz narxini chunchi bob, hamyon bob bo'lishini va ko'pgina do'stlarimiz, insonlar, foydalanuvchilar aynan ushbu planshetdan xarid qilib, uni texnik xususiyatlaridan mazaq foydalanishlarini umid qilib qolamiz. Demak, bizani bugungi Tab S7 planshetiga bag'ishlangan videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, sizlarni savollaringizga va qiziqqan masalalaringizga yetarlicha javob bera oldim. Qanaqadir kamchiliklarni ko'rgan bo'lsanglar, bemalol o'zingizlarni fikrlaringizni komment seksiyasida qoldiringlar. Va nimadirlar yoqmagan bo'lsa, qaysidir kamchiliklarni ko'rgan bo'lsanglar, bemalol fikrlaringizni bildirishingizni iltimos qilib qolaman. Va aynan ushbu sizlarning fikrlaringiz men uchun juda ham muhim va qadrli hisoblanadi. Sizlarga kattakon rahmat. Sizlar bilan yakub bo'ldim.